Xuddi biz kinolarda ko'rganimizdek milliarderlar ham shunday turdagi qamoqxonalarda jazo o'tashadimi? Hashamatli ziyofatlar, jozibali ayollar va soqchilar, qulay yotoqlar. Bu haqiqatmi yoki afsona? Hozir siz millionlab boylikka ega odamlar panjara ortida aslida qanday yashashini bilib olasiz. Haqiqat kinolardan ancha farq qiladi. Qanchalik boy bo'lmasin, jazo baribir jazo. To'g'ri, ba'zida o'zining ta'sir kuchi, pullari va aloqalari evaziga ba'zi imtiyozlarga ega bo'lishi mumkin. Bunga yaqqol misol Pablo Escobar. O'zi uchun o'zi qamoqxona qurgan. Uning uchun ichkarida hamma sharoitlar bor edi. Bu haqida video davomida tushuntiraman. Lekin har safar ham pul rol o'ynamaydi. Al Capone'da ham pul ko'p edi, lekin Alcatraz qamoqxonasida pullari unga yordam bera olmagan. Mavzu aynan shu haqida. Puli bo'la turib xo'rlanganlar va rohatda yashaganlarni hozir eshitasiz. Diqqat bilan videoni oxirigacha ko'rsangiz xarizmaga boy xulosa chiqarishingiz aniq. Statistikaga qaraganda kanalni kuzatadiganlar 98% obuna bo'lmagan. Keling shuni o'zgartiramiz. Sizni bitta bo'lgan obunangiz meni keyingi videolarim uchun motivatsiya bo'ladi. Monetizatsiya hali yo'q. Demak, har bir obuna, like va izohlar keyingi video uchun yoqiladigan olovdir. Ekranga yaxshilab joylashib oling. Qarshingizda Kamina Jasur Fronzayev. Peter Nygard bir vaqtlar moda olamining nufuzli arboblaridan biri edi. U milliard dollarlik imperiyani barpo qilgan va hashamatda yashagan. Ammo odam savdosi va jiddiy jinoyatlarda ayblanib hibsga olingach, hammasi o'zgardi. Uning dabdabali hayot qulab tushdi. Endi esa xususiy samolyotlar va tropik orollar o'rniga u kunlarni Taranto janubidagi qamoqda panjara ortida o'tkazmoqda. Bu joy qulaylik uchun yaratilmagan. Bu qattiq rejimli yirik muassasa bo'lib, haddan tashqari to'lib toshganligi va og'ir sharoitlari bilan tanilgan. Mahbuslar kichik kameralarda, burchagida hojatxonasi bor po'lat 2 qavatli kravatda yashaydi. Bu yerda yumshoq matras, dizayner mebellari yoki ipak xalatlar yo'q. Taomlar oddiy, ba'zida sovuq bo'ladi va Nygard ilgari barhamad bo'lgan nafis ovqatlarga mutlaqo o'xshamaydi. U 82 yoshda va bu yerda eng keksa mahbuslardan biri. Sog'lig'i yomonlashgan, ammo unga nisbatan hech qanday alohida munosabat yo'q. U ham boshqalar kabi bir xil to'q sariq kombinezon kiyadi. Bir xil mazasi yo'q taomlarni yeydi va qat'iy jadvalga amal qiladi. Ilgari u imperiyani boshqargan bo'lsa, endi har kuni 13 soat kameraga qamab qo'yiladi. Nygardning avvalgi dunyosi modellar, yulduzlar ishtirokidagi ziyofatlar va hashamatga to'la edi. Endi esa uning kun tartibini soqchilar va orqasidan yopilgan temir eshiklar belgilaydi. Uning puli va qudrati bu yerda mutlaqo hech narsani anglatmaydi. Qoidalar asosida yashash va muammolardan qochish talab etiladigan bu joyda milliarderlikdan mahbuslikka tushib ketish juda og'riqli bo'ldi. Keling navbatdagi hikoyaga o'tamiz. Sam Bankman-Fried kriptovalyuta bozorining yuzi edi, ammo tarixga yirik moliyaviy firibgarlardan biri sifatida kirdi. U mijozlarning milliardlab dollar pullarini maqsadsiz ishlatganlikda aybdor deb topildi. Bagamadagi penthouse-da yashash o'rniga endi u o'zining uyini Bruklindagi qamoq markazi deb ataydi. Bu qamoqda ovqat zo'rg'a yeyiladigan darajada, hatto taomlardan mog'or va lichinkalar chiqqani haqida xabarlar bo'lgan. Bu esa eng yaxshi sushi va import ovqatlarga o'rgangan odam uchun katta zarba edi. Ba'zi oq yoqalik jinoyatchilar xavfsizlik darajasi past muassasalarga tushishi mumkin bo'lsa-da, Bankman-Fried jinoyatchilar va to'dalar bilan mashhur joyda saqlanmoqda. Kameralar tor, devorlari dog' bosgan, yorug'lik chiroqlari hech qachon o'chirilmaydi. Ilgari u millionlab dollarlik mulk haqida intervyu bergan bo'lsa, endi u sudning navbatdagi majlisini kutib temir kravat va yubka matrasli kichkina xonada o'tiribdi. Advokatlari uni kerakli dori-darmon va oziq-ovqatlarni ola olmayotganini aytishgan. Biroq hatto eng oddiy so'rovni ko'rib chiqish haftalar davom etadigan tizimda u oddiy bir mahbus bo'lib qolgan. Bu yerda internet, o'yinlar yoki cheksiz energetik ichimliklar yo'q, faqat og'ir sharoitlar va sovuq muhit. Bu yerda milliarderlar ham boshqa mahbuslar bilan bir xil munosabatda bo'ladi. Thomas Cook Gonkongdagi eng qudratli ko'chmas mulk magnatlaridan biri. Milliardlab dollarlik osmono'par binolar qurgan va ulkan imperiyani boshqargan. Biroq uning muvaffaqiyati poraxo'rlikda ayblanib 5 yilga ozodlikdan mahrum qilinganda qulab tushdi. U o'z jazosini Gonkongdagi eng qadimiy va eng kuchli qo'riqlanadigan muassasalardan biri bo'lgan Stelli qamoqxonasida o'tagan. Penthouse-lar va shaxsiy samolyotlarga o'rgangan odam uchun panjara ortidagi hayotga moslashish og'ir bo'lgan. Uning yangi uyi derazasiz, qattiq kravatli va shaxsiy hayotdan mutlaqo mahrum bo'lgan kichkina kamera edi. Nafis ovqatlar o'rniga u oddiy qamoqxona ovqatini, plastikli ko'pchalarda beriladigan taomlarni yeydi. Ilgari yuqori stavkali kelishuvlar qilgan milliarder endi har bir oddiy mahbus kabi qat'iy kun tartibiga amal qiladi.
Tongda uyg'onish, qamoqxona ishlarida qatnashish va kunning asosiy qismini qamalgan holda o'tkazish. Kvokka boshqalardan farqli alohida munosabat ko'rsatilmagan, hech qanday VIP sharoitlar bo'lmagan. Bu og'ir davr edi. U yerda maqom ham, pul ham hech qanday ahamiyatga ega emasdi. U 2019-yilda ozodlikka chiqqan, ammo qamoqda bo'lgan vaqti unga qanday darajadan qanchalik pastga qulaganini eslatib turuvchi bir voqea bo'lib qolgan. Sandao bu odatdagi milliarder emasdi. U oddiy dehqonchilikdan boshlab o'z biznesini Xitoyning eng ulkan kompaniyalaridan biriga aylantirdi. Ammo hukumatga qarshi chiqishi uning qulashiga sabab bo'lgan. U 18 yilga ozodlikdan mahrum etildi va hozirda Xitoyning qattiq qoidalar asosida ishlaydigan qamoq tizimida saqlanmoqda. G'arbdagi ba'zi qamoqxonalardan farqli o'laroq, bu yerda boylarga beriladigan imtiyozlar deyarli yo'q. Xitoy tizimi shafqatsiz va imkoniyatlar cheklangan. Mahbuslar tong otmasdan uyg'onishadi, kun bo'yi og'ir mehnat qiladi va doimiy nazorat ostida yashaydi. Kameralar haddan tashqari to'la, shaxsiy hayot mutlaqo mavjud emas. Ovqat esa faqat asosiy ehtiyojlarni qoplaydi. Oddiy guruch va sabzavotlar xolos. Xabarlarga ko'ra, Xitoyda ba'zi boylar yaxshi sharoitlar, qulayroq yotoq yoki qo'shimcha oziq-ovqat kabi narsalarni pul evaziga olishi mumkin. Ammo Dao ularning qatoriga kirmaydi. Uning fe'l-atvori va hukumat bilan to'qnashuvlari unga siyosiy mahbus sifatida oddiy va qat'iy munosabatlarni ta'minlagan. Ilgari minglab ishchilarni ish bilan ta'minlagan yirik kompaniyani boshqargan inson uchun erkinlikni yo'qotish dahshatli zarba bo'ldi. Bu yerda na direktorlar kengashi majlisi, na boshqarilishi lozim bo'lgan yerlar, na hammani hayratda qoldiruvchi nutqlar bor. Faqat intizomlarga to'liq amal qilish. Bu tizimga qarshi chiqishga jur'at etganlarning ruhini sindirish uchun mo'ljallangan joydir. Ko'rib turganingizdek, milliarder bo'lish qamoqda oddiy mahbus bo'lishdan asray olmaydi. Pulingiz ham, qudratingiz ham panjara ortida yo'qoladi. Ularning o'rnini sovuq kameralar, yomon ovqat va qat'iy qoidalar egallaydi. Lekin bu har doim ham shunday degani emas. Ba'zi qamoqxonalarda pul evaziga qulaylik va imtiyozlar sotib olish mumkin. Hatto ayrim milliarderlar panjara ortida ham hashamatda yashashda davom etishadi. Shaxsiy xonalar, nafis ovqatlar va boshqa qulayliklar bilan. Keling endi qamoqxona qanday qilib elit boshpanaga aylanishi mumkinligini ko'rib chiqamiz. Xitoydagi qamoqxonalar hayoti odatda nihoyatda og'ir. To'lib toshgan kameralar qat'iy intizom va tinimsiz mehnat talab etadi. Biroq pul va aloqalar hatto panjara ortida ham eshiklarni ochadi. Ba'zi yuqori martabali mahbuslar odatiy mahbuslar tasavvur ham qila olmaydigan darajadagi qulayliklarga ega bo'lishadi. Kimda mablag' bo'lsa, qamoqxona hayoti har doim ham tor va to'lib toshgan kamerada yubka matrasda uxlash degani emas. Boy mahbuslar ko'pincha alohida xonalarga ega bo'lishadi. Bu ularga odamlar bilan to'la joylarda yashamaslik imkonini beradi. Bunday xonalarda kravat, yozuv stoli, hattoki televizor ham bo'lishi mumkin. Ular toza, jim va oddiy mahbuslar yashaydigan shovqinli betartib muhitdan yiroq. Ovqat masalasi esa boylikning yana bir kuchini ko'rsatadi. Odatdagi mahbuslar guruch, sabzavot va suvdek sho'rvaga rozi bo'lishsa, ayrim milliarderlar tashqaridan buyurtma qilingan elit restoran ovqatlari bilan ovqatlanishadi. Ayrim manbalarga ko'ra, ba'zilar hatto hashamatli taomlarni muntazam ravishda qabul qilishga muvaffaq bo'lishgan. Bu esa oddiy mahbuslar uchun imkonsiz orzu. Bu holatlar istisno emas. Xitoyning qamoqxona tizimi uzoq yillardan beri ta'sirli shaxslarga maxsus imtiyozlar berib keladi. Ish joylari masalasida ham boylar yengillik oladi. Ko'plab mahbuslar uzoq va og'ir mehnat qilib zavodlarda ishlab chiqarish bilan shug'ullanishsa, boylar uchun bu jarayondan chiqish yo'llari topiladi. Ba'zilar qamoqxona ichidagi ofis ishlari bilan shug'ullanadi, qog'ozbozlik qiladi. Boshqalari esa yuridik jamoalar orqali ishga bo'lgan talabni cheklaydi yoki bekor qilishga muvaffaq bo'ladi. Shuning hisobiga ular ter to'kmasdan qutuladi. Bundan tashqari ayrim holatlarda boy mahbuslar o'z bizneslarini qamoqxona kamerasidan boshqarishda davom etadi. Ular advokatlar bilan uchrashuv bahonasida maslahatchilar bilan uchrashishadi. Yetarlicha ta'sir kuchiga ega bo'lganlar tashrif buyuruvchilar yoki ko'z yumadigan soqchilar orqali xabar almashish imkoniga ham ega bo'lishadi. Dunyodagi ko'plab qamoqxonalar insonni hashamat, mol-mulk va maqomdan mahrum qilish uchun qurilgan bo'lsa, hamma qamoqxonalar ham bunday degani emas. Ayrimlarda aynan boylar uchun maxsus ajratilgan bo'limlar mavjud bo'lib, ular alohida kameralar, nafis taomlar va turli imtiyozlar bilan ta'minlanadi. Bu yerda jazoni o'tash ko'proq elit muassasada vaqt o'tkazishga o'xshaydi. Masalan, Argentinadagi VIP qamoqxona bo'limlarida juda eksklyuziv sharoitlar yaratilgan. Boy mahbuslar shaxsiy hojatxona, oshpaz va hatto vino va nafis taomlarga kirish imkoniyatiga ega.
Bu bo'limlar oddiy mahbuslar saqlanadigan to'lib ketgan xavfli sharoitlardan yiroq. Bunday sharoitlar ba'zi davlatlarning g'ayrioddiy yondashuvi emas. Pul va ta'sir kuchiga ega bo'lgan joylarda bu kabi hashamatli qamoqlar har yerda uchraydi. Ba'zilar oddiygina soqchilarni pora evaziga og'dirib qulayroq sharoitlar, konditsioner, qo'shimcha tashrif vaqtlari, hattoki xususiy sport zaliga kirish imkonini qo'lga kiritadi. Boshqa hollarda esa tizimning o'zi pul evaziga rasmiy ravishda yaxshi sharoitlar taklif etadi. Hatto AQShda ham ayrim yumshoq federal qamoqxonalar Club Fight deb ataladi. Bu nom ularning shahar tashqarisidagi dam olish klubi kabi muhitni anglatadi. U yerda tennis kortlari, kutubxonalar va o'yin markazlari bor. Bu joylarda qattiq rejimli qamoqxonalardagi og'ir sharoitlar yo'q. Ular uchun asosiy muammo urushlar va omon qolish emas, balki zerikish va internetga cheklangan kirish bilan bog'liq. Shunday qilib qamoqxona boylar uchun ko'proq hashamatdan vaqtincha voz kechishdek tuyuladi, lekin hayotni butkul o'zgartiruvchi sinov emas. Saudiya Arabistonida milliarderlar, amaldorlar va qirollik oilasiga mansub bo'lganlar uchun qamoqxona 5 yulduzli mehmonxonaga aylantirilgan. 2017-yilda korrupsiyaga qarshi kampaniya doirasida Riyoddagi Ritz-Carlton mehmonxonasi mamlakatning eng boy va ta'sirli odamlaridan ba'zilarini saqlash markaziga aylantirildi. Kameralar o'rniga mahbuslar hashamatli lyuksda king size kravatlar, marmar bilan bezatilgan hojatxonalar va xizmat ko'rsatuvchi xodimlar bilan joylashtirilgandilar. Mehmonxonadagi o'ta hashamatli lyustralar, oltin bilan bezatilgan mebellar va o'zgarmagan ajoyib gilamlar hali ham mavjud. Xavfsizlik qat'iy edi, ammo ichkarida mahbuslar azob chekmagan. Ular uchrashuvlar o'tkazishdi, bitimlar tuzdilar va barcha vaqt davomida tayyorlangan taomlardan bahramand bo'lishdi. Bir necha oy davomida bu milliarder guruhlar mehmonxonada saqlangan. Saudiya Arabistoni hukumati ularga katta miqdorda pul to'lashni talab qildi. Buning evaziga esa erkinlikka chiqishdi. Ba'zilari ozodlikka chiqish uchun milliardlab dollar to'ladilar. Boshqalar esa qarshilik ko'rsatib uzoq vaqt davomida qolib ketishdi. Nihoyat Ritz-Carlton yana mehmonxonaga aylantirildi va ko'plab odamlar erkinlikka chiqdi. Ularning boyligi kamaygan bo'lsa-da, hayot tarzi deyarli o'zgarmadi. Bu holat ko'p odamlar allaqachon taxmin qilgan haqiqatni ochib beradi. Bu yerda barcha mahbuslar bir xil jazo olishmaydi. Hukumat va ta'sirga ega bo'lganlar ko'pincha qamoqda qulaylik usullarini topishadi. Bu faqat Saudiya Arabistonida bo'lib o'tgan voqea emas. Qamoqdagi eng yaxshi sharoitlarni sotib olish imkoni dunyo bo'ylab mavjud. Boylik hatto qamoqxonada ham hokimiyatni qo'lga olishga yordam beradi. Ko'plab davlatlarda pul odamning hayotini o'zgartirishi mumkin. Jazoni yengil noqulaylikka yoki diskomfortga aylantirishi mumkin. Ba'zi qamoqxonalarda mahbuslar yaxshiroq ovqatlanish, alohida xonalar yoki hatto ozodlikka chiqarilish dasturiga erta kirish imkoniyati uchun soqchilarni pora bilan og'dirishi mumkin. Boshqalar esa faqat yuridik tuzoqlarni ishlatib VIP bo'limlardan joy olishadi. Bu yerda toza kameralar, shaxsiy joylar va hatto internetga kirish imkoniyati mavjud. Ba'zi qattiq rejimdagi qamoqxonalarda esa ko'ngilochar tadbirlar, sport zallari va kutubxonalar mavjud bo'lib, bu ularning qamoqdagi vaqtini ko'proq dam olishga o'xshatadi, jazo olish emas. Ba'zi milliarderlarga qamoqdan turib o'z biznesini yuritish imkoniyati mavjud bo'ladi. Ular advokatlar bilan uchrashuvlar va maxsus imtiyozlar yordamida xodimlar bilan aloqa saqlashadi. Ba'zi mahbuslar o'z hisoblariga kirish, oshpazlar yo'llash va hatto maslahat beruvchilar bilan uchrashuvlar o'tkazish orqali jazoni o'tayotgan bo'lsa ham o'z ishlarini davom ettiradilar. Ular uchun qamoq bu to'liq yo'qotish emas, balki vaqtinchalik noqulaylik. Har bir boy mahbus tizimdan chetda qolish imkoniyatiga ega emas. Bu tizimdan hamma foydalanishi mumkin. Albatta puli bo'lsa. Bu yerlarda ko'pchilik qattiq kravatda uxlamaydi va lazzatsiz taomlar yemaydi. Ular qamoq bloklaridan omon qolish haqida xavotir olmaydi. Bularning o'rniga ularning pul va ta'siri vaqtlarini haqiqiy qamoqxona hayotidan iloji boricha uzoqroq qilishni kafolatlaydi. Ba'zi hollarda esa milliarderlarga qamoqdan faqat rohat emas, balki ular o'zi ham qamoq quradilar. Dunyoda bulardan ham hayratlanarli misollar bor. Masalan, Pablo Escobar o'zining shaxsiy qamoqxonasini yaratib, dunyoda hech kim qilmagan ishni qilgan. Ba'zi davlat qamoqxonalari milliarderlarga o'z boyliklarini qamoqxonada o'zi yaxshi yashashi uchun ishlatishga ruxsat beradi. Pablo Escobar 1991-yilda Kolumbiya hukumatiga o'zini topshirishga qaror qiladi. Kolumbiya ham uning shartlariga rozi bo'ladi. Shunday qilib o'zi uchun hashamatli sharoit bilan qamoqxona qurgan. U oddiy qamoqqa o'xshamasdi. Aksincha, u o'ziga xos muassasani loyihaladi va moliyalashtirdi. Lekin uni qulay va hashamatli boshpana shakliga aylantirdi. La Catedral tog'ning go'zal yonbag'rida joylashgan. Kolumbiyadagi ortiqcha va xavfli qamoqlardan butunlay farq qilardi.
Eskobarning qamoqxonasida tungi klub, jakuzi, futbol maydoni va hatto sharshara ham bor edi. U maxsus tayyorlangan yotoqxonasida hashamatli mebellar bilan uxlaydi, nozik taomlar yeydi va ichki ishlarni davom ettiradi. Do'stlari va oilasi erkin ravishda tashrif buyurishi mumkin edi. U qamoqda edimi yoki o'zining xususiy imoratidan rohatlanayotgan boy odammi? Farqlash qiyin edi. La Katedralda joylashgan qo'riqchilar Eskobar tomonidan shaxsiy ravishda tanlangan. Bu esa uning to'liq nazoratini ta'minlagan. Hech qanday qamoq panjaralari yoki haqiqiy jazolar yo'q edi. Faqat xavfsiz va qulay hayot. Texnik jihatdan u qamoqda edi, ammo haqiqatga olganda hech narsa o'zgarmadi. Qamoqqa olishning illyuziyasi taxminan 1 yil davom etdi. Hukumat nihoyat uni haqiqiy qamoqqa o'tkazishga qaror qilganda Eskobar osongina qochib ketdi. Uning qochishi qiyinchiliklarsiz amalga oshdi. Bu esa La Katedralni boshidan beri haqiqiy qamoq emasligini isbotladi. Bu qamoq emas, balki kimnidir o'z qoidasini belgilaydigan shaxsiy boshpana edi. Eskobar qurgan hashamatli qamoqxona juda hayratlantiradigan edi, lekin u yakka holda emasdi. Bugungi kunda ba'zi davlat qamoqxonalari yanada yaxshiroq sharoitlar taqdim etmoqda. Alohida xonalar, hashamatli taomlar va dam olish joylari. Bularning barchasi sanatoriyaga o'xshash ko'rinishda. Keling yana qayerda jazoning ta'siri kamroq bo'lganini ko'ramiz. Ba'zi qamoqxonalarda islohot, reabilitatsiya va hatto qulayliklar ta'minlanadi. Hech bir qamoqxona buni Norvegiyaning Halden qamoqxonasidan yaxshi bajarmaydi. Halden dunyodagi eng insonparvar qamoqxona sifatida tanilgan. U an'anaviy tuzatuvchi muassasa bilan umuman bog'liq emas. Halden qamoqxonasidagi mahbuslar alohida xonalarda yashaydi. Yog'och mebellar va tekis ekranli televizorlar bilan ta'minlangan. Har bir xonada mini xolodilnik, ish stoli va tabiiy yorug'likni o'z ichiga oladigan deraza mavjud. Maqsad qamoq sharoitlarini iloji boricha odatdagi hayotga yaqinlashtirish. Shunda mahbuslar ozodlikka chiqqanda jamiyatga qaytishlari osonroq bo'ladi. Halden qamoqxonasida hayot kundalik, ammo bu bezovta qilmaydi. Mahbuslar to'liq jihozlangan zal, professional studiya va kutubxonaga ega. Ular kurslarga qatnashish, ovqat pishirish va hatto san'at dasturlarida ishtirok etish imkoniyatiga ega. Umumiy foydalanish joylari zamonaviy mebellar bilan jihozlangan va rang-barang san'at asarlari bilan bezatilgan. Bu yerda xavfsizlik xodimlari qurol ko'tarmaydi. Ular nizolarni hal qilish va psixologiyani o'rganish bo'yicha malakali. Halden barcha turdagi mahbuslar uchun yashash joyidir. Shu jumladan qattiq jinoyatlar uchun hukm qilinganlar ham. Ammo bu yerda izolyatsiya va jazolashdan ko'ra tizim reabilitatsiya va javobgarlikka e'tibor qaratadi. Natijani o'zi gapiradi. Norvegiyada dunyodagi eng past qayta jinoyat qilish darajasi juda yuqori. Ya'ni jinoyat qilib bu yerga kirganlar chiqqandan keyin ko'pincha jinoyat qilmagan. Ko'pchilik uchun Halden qamoqxonasidagi hayot umuman qamoqxona kabi ko'rinmaydi. Lekin Norvegiyada haqiqatan adolat shunday ko'rinishga ega. Faqat odamlarni qamab qo'yish emas, balki ularni kelajagi uchun tayyorlashadi. Plyajlar, o'rmonlar, devorsiz qamoqxona. Bu jazoni berishdan ko'ra ko'proq kurortga o'xshaydi. Ammo bu Norvegiyaning Bastoy orolida bo'lib reabilitatsiyani yangi darajaga olib chiqqan. Uni tez-tez dunyodagi eng tinch qamoqxona deb atashadi. Bu qamoqxona mahbuslarga mas'uliyat, erkinlik va ichki imkoniyat berish uchun mo'ljallangan. Kameralar o'rniga mahbuslar yog'ochdan qilingan kottejlarda yashaydi. Har birida bir nechta odam yashaydi. Ular alohida xonalarga ega, qulay to'shaklar va umumiy oshxonada o'zlari ovqat tayyorlashadi. Kunduz kuni mahbuslar turli ishlarni bajarishadi. Qishloq xo'jaligi, o'rmon kesish va hayvonlarga g'amxo'rlik qilishdan tortib boshqa ishlargacha. Boshqalar darslarga qatnashadi yoki ijodiy loyihalarga e'tibor qaratishadi. G'oya oddiy, mahbuslarni mustaqil hayot kechirishga o'rgatish. Shunda ular qayta jinoyat qilmasin. Dam olish ham kundalik hayotning bir qismidir. Mahbuslar baliq tutish, okeanda suzish, tennis o'ynash yoki hatto chang'ida uchish imkoniyatiga ega. Bu yerda devorlar, qurolli xavfsizlik xodimlari yoki video kuzatuv kamerasi yo'q. Lekin bir qoidaga rioya qilish kerak. Agar siz qochishga harakat qilsangiz, odatdagi qamoqxona tizimiga yuborilishingiz mumkin. Ammo bunday sharoitda hech kim qochishga urinishni istamaydi. Norvegiyalar ishonadiki, qamoqxona mahbuslarni tashqi dunyoda hayotga tayyorlash kerak. Ularni buzmasligi kerak. Natijalar esa o'zini ko'rsatgan. Jinoyatni takrorlash darajasi dunyodagi eng pastlardan biridir. Ko'pchilik uchun bu hatto qamoqxona emas. Ba'zi qamoqxonalar qulaylik va hattoki kuchli hashamatni ta'minlash uchun loyihalashtirilgan. Ayniqsa agar mahbuslar boy bo'lsa, yuqori lavozimli bo'lsa va unchalik jinoyat qilmagan bo'lsa. Bunday joylardan biri Fuhlsbüttel, shuningdek Santa Fu nomi bilan tanilgan Germaniyadagi qamoqxona bo'lib, u ko'proq zamonaviy turar joy majmuasiga o'xshaydi. Qamoqda saqlash markazi emas. Mahbuslar qattiq tachkali yotoqlarda, tiqilgan kameralarda uxlamaydilar. Ularning keng va alohida xonalari bor. Unda yog'och mebellar, yumshoq yotoqlar va shaxsiy ish joylari mavjud.
Har bir mahbusda o'z hammomi bor. Bu juda kam uchraydigan hashamat, to'g'rimi? Qamoqxona televizor, o'qish kitobi va hatto kichik divanlar bilan jihozlangan. O'z xonalaridan tashqari mahbuslarga umumiy dam olish va o'zini takomillashtirish uchun mo'ljallangan joylarga kirishga ruxsat beriladi. Bu yerda yaxshi jihozlangan sport zal, kutubxona va dam olish xonalari mavjud bo'lib, mahbuslar samarali vaqt o'tkazishlari mumkin. Ularning o'z kiyimlarini kiyishga ruxsat beriladi. Bu esa kundalik hayotni ancha erkin qiladi. Fullsbutelni an'anaviy qamoqlar bilan solishtirganda eng katta farqlardan biri ishonch va reabilitatsiyaga qaratilgan yondashuvdir. Qattiq cheklovlar o'rniga mahbuslarga mas'uliyat yuklanadi. Ishlash, o'qish va ozodlikka chiqqandan keyin hayotga tayyorgarlik ko'rish tavsiya etiladi. Yaxshi xulq-atvor bilan ajralib turadiganlar hatto o'z oilalarini yoki ishlarini tashqarida bitirish uchun nazoratsiz kunlik ozodlikka chiqish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Bu muassasa shafqatsiz jinoyatchilar uchun mo'ljallanmagan. Uning ko'plab mahbuslari sobiq rahbarlar, moliyaviy jinoyatchilar va siyosatchilardir. Ular ba'zi skandallarga duch kelgan. Ehtimol ular qonunni buzgan, lekin ularga hurmat va sha'm bilan qaraladi. Bu yerga tushganlar uchun qamoqxona azob-uqubat sifatida ko'rilmaydi. Reabilitatsiya jazodan muhim bo'lgan joyda va ba'zi odamlar uchun bu eng katta hashamatdir. Indoneziyaning ko'plab taniqli qamoqxonalari ularning tiqilib ketganligi, yoqimsiz sharoitlar va cheklangan resurslari bilan tanilgan. Ammo bu yerda ham agarda sizda pul va ta'sir kuchi bo'lsa, qamoqxonani ham butunlay boshqa dunyoga aylantirish mumkin. Bunga eng yaqqol misol Pandok Bambu. Indoneziyaning poytaxti Jakartada joylashgan ayollar uchun tuzilgan qamoqxona. Qayerda ba'zi mahbuslar hayotining ajoyib qulayliklari bilan ajralib turadi. Shu yerda oddiy mahbuslar uchun hayot og'ir. Kameralar tiqilib ketgan, harorat baland va resurslar cheklangan. Ammo boylar uchun bu tajriba tamoman boshqacha. Pandok Bambu VIP lyukslar, konditsioner, yumshoq yotoq va hatto ko'ngilochar tizimlar bilan jihozlangan. Ba'zi boylar o'z xonalarini san'at asarlari bilan bezatadilar. Alohida oshxonalar o'rnatishadi va tashqaridan hatto yordamchi yo'llashadi. Ushbu qamoqxonada eng noodatiy xususiyatlardan biri uning go'zallik saloni bo'lib, mahbuslar soch turmagini o'zgartirish, manikyur qilish va spa protseduralaridan foydalanish imkoniyatiga ega. Ba'zi mahbuslar, ayniqsa obro' yoki aloqalarga ega bo'lganlar, odatiy qamoqxona hayotidan uzoq bo'lgan tarzda yashashni davom ettiradilar. Mahbuslar hatto telefonlarga va maxsus oziq-ovqat yetkazib berish xizmatiga ega. Bu ularning ko'proq qamoqda bo'lishidan ko'proq xususiy uyda bo'lishga o'xshaydi. Indoneziya qamoq tizimi bu intizomni taqdim etganligi uchun tanqid qilingan. Pul orqali eng yaxshi sharoitlarni hattoki qamoqxonada bo'lsangiz ham xarid qilish mumkin. Ko'pgina qamoqxonalarda mahbuslar oila a'zolaridan ajratiladi. Bu bolalarning ota-onasiz ulg'ayishiga sabab bo'ladi. Ammo Ispaniyaning Aranjuez qamoqxonasida hammasi boshqacha. Bu yerda mahbuslarni faqat farzandlari tashrif buyurishdan cheklanib qolmaydi. Ular bilan birga yashashadi. Aranjuezda kichik bolali mahbuslar uchun maxsus sharoitlar yaratilgan. Bu yerda dam olish uchun kameralar mavjud bo'lib, ular bolalar kravatlari, o'yin maydonchalari va hatto Disney qahramonlari bilan bezatilgan devorlar bilan jihozlangan. Maqsad ajralishning travmasini kamaytirish. Bolalarga ota-onalari jazoni o'tayotganda barqaror muhitda ulg'ayishga imkon berishdir. Ko'pgina qamoqxonalardan farqli o'laroq, bu yerda bolalar ota-onalari bilan birga uyg'onib, birga ovqatlanishadi. Maxsus jihozlangan bolalar xonasida o'ynashadi. Muassasa ichida o'yin maydonchasi mavjud. Shuning uchun ichki hayot ko'proq uyga, kamroq esa qamoqxona sharoitiga o'xshaydi. Albatta, bu an'anaviy ma'noda hashamatli qamoqxona emas. Bu yerda hali ham qat'iy qoidalar amal qiladi. Bu dastur faqat xavfsiz deb topilgan mahbuslarga ruxsat etiladi. Ammo aksariyat tuzatuvchi muassasalarning sovuq izolyatsiyasi bilan taqqoslaganda, Aranjuez oilani hatto qamoqxonada bo'lsa ham saqlash imkonini taqdim etadi. Bu esa haqiqatan ham noyob imkoniyatdir. Agar videoni shu yergacha ko'rgan bo'lsangiz yoki video qiziqarli bo'ldi yoki odamning mehnatini qadrlaysiz, o'zim ham shunaqa odamlarni hurmat qilaman. Men sizni tanib olishim uchun kommentariyaga charchamagan deb yozib qo'ying. Hali gapirilmagan temalar juda ko'p. Yashirin qolayotgan jinoyatlar va qamoqxona tarixi sizni kutmoqda. Demak, qarshingizda Kamina Jasur Fronzayev. Ko'rishguncha.